Bu yerda sun'iy intellekt hali yurishni boshlamagan birini kelajakda qotil bo'lishi mumkinligini ilgari suryapti. Bunday payt insoniyat o'zini qanday tutadi? Chunki nega aytayapman? Bugun ham oramizda yuzlab minglab qotillar bor. Bir shaklda o'sha qotil sifatini bostirib masjidlarda, ibodatlarda o'zini tiyib yurgan yuzlab qotillar bor. Bormi bor, ularni ichida bor. Bu ikkitasini qurgandan keyin o'z-o'zidan kompaniyalar bizga kelish boshladi. Bugun xuddi shunday yangi bir davr, sun'iy intellekt bilan yozilgan kitoblar, sun'iy intellekt bilan qilingan ishlar, sun'iy intellekt orqali amalga oshirilgan parvozlar. Vafot qilgan otasini barcha yozishmalarini oladi-da, barcha ma'lumotlarni oladi-da, sun'iy intellektga o'qitadi-da, xafa bo'ladigan kunlarim bor. Menga otam dalda berib tursin. Xat oladi-da, shuna telefon ochib qarasa, "Ey bolam, qalaysan? Seni juda sog'indim. Seni yaxshi ko'raman." Xatni jo'natadi. Axloqiy buzuqliklar boshqalar bu sun'iy intellekt orqali bir joygacha qiladi. Savolni undan kelib chiqib bermoqchiman. Bundan keyin o'rganishda hech bir foyda bo'lmaydigan kasblar qaysilar bo'lishi mumkin? Kim yaxshi ssenariy yoza oladi? Kim yaxshi copywriting qila oladi? Kim yaxshi ijtimoiy tarmoqlarda videolarni yasa oladi yoki bo'lmasa kim yaxshi dizayn qila oladi degan raqobat boshlanadi va bu raqobat sun'iy intellektga bog'liq bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz podkastimizni boshlayapmiz. Bugun men nazdimda eng muhim, eng zamonaviy, eng diqqatni o'ziga tortayotgan jozibali bir mavzu atrofida gaplashamiz. Sun'iy intellekt haqida mehmonimiz Mohir Dev kompaniyasi vakili Muhammad Halil Bey. Xush kelibsiz. Tashakkur. Rahmat Abdukar aka. Meni har doim bu sizlar qilayotgan ish har doim hayratlantirgan. Siz hozir meni yana bir marta hayratlantirdingiz. Qo'yingda. Siz tomoshabinlar ham bir hayratlaninglar. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun ham bir hikoya aytib bermoqchimiz. Google IT haqida gaplashamiz. Qachirga qarab turgan odam 5 daqiqa sabr qilganda o'sha 2 dirham uni rizqiydi. Halol rizqiydi. Bu memmas ya. Xuddi o'sha halol 2 dirham rizqini nima qildi? Harom qilib oldi. Do'stlar, bu memmas. Ya'ni memmas derken bu Mohir Dev kompaniyasi asos solgan Mohir AI sun'iy intellekt meni ovozimni klonlab uni o'zbekcha gapirdi. Bugun biz demak odatiy mavzulardan biroz boshqa bir nuqtada suhbat qilamiz. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz katta bir qiziqishga sabab bo'ladi. Har doim yangi davrlar, insonlarni qiziqtirgan yangi qarashlar, yangi formulalar, yangi qolplar, yangi bir dunyo. Shuning uchun insonlar sarguzashtlarga o'zini otadi. Men o'ylaymanki, bu sun'iy intellekt bilan insoniyat o'rtasidagi bu sarguzashtlarni boshlanish nuqtasi deb o'ylayman. Bitta o'rnak bilan suhbatimizni boshlamoqchiman. 17-asr, 16-asr Avropa olimlari 20-asrning muammosi nima bo'lishi mumkin degan savolga o'ylab 20-asrning muammosi go'ng bo'ladi deyishgan. Go'ng deyishgan. Nega degan savolga, masalan, hozir Londonda deylik 100 ming ot bor. Va ularni hammasi 10 kilodan go'ng nima qiladi bir kunda? Uni hozir biz shahar tashqarisiga olib chiqishga qiynalyapmiz. Insonlar bu o'sishda davom etsa, 20-asrda insonlarning soni hozirgiga qaraganda ancha ko'p bo'ladi. Va otlarni ham soni unga qarab ko'p bo'ladi. Agar u otlarni har bittasi 10 kilodan go'ng chiqarsa, shaharlarni go'ng bosib ketadi dunyoni deyishganda endi. Lekin 21-asrda unaqa bo'lmadi. Mashina ixtiro qilindi. U narsalarga aql yetmagan u payt. Yoki bo'lmasam, ilk bu sanoatda ishlatilgan ilk robotlashgan mashinalar, bu tekstilda bo'lsin, boshqa joyda ishlashni boshlaganda insonlar uni
buzib tashlagan paytlari bo'lgan. Bu bizni ishimizni olib qo'yapti degan ma'noda. Lekin u insonlarning ishini olmadi, aksincha qulaylashtirdi, boshqa bo'ldi. Bugungi sun'iy intellekt bilan bu mojaroni boshida turarkanmiz. Nega mojaro deyapman? Agar tajriba qilingan bir narsa bo'lsa edi, u bilan qanday muomala qilishni bilardik. Hali tajriba qilinmagan narsa bo'lgani uchun ilk tajribani biz u bilan yashaymiz. Bu jarayon qanday bo'lishini tasavvur qilyapsiz? Qiyin savol. Sun'iy intellekt davri boshlandi. Sun'iy intellekt kirib bormagan eshiklar, xonadonlar qolmaydi. Bu barcha sohalarga ta'sir o'tkazadi. Sun'iy intellekt yaqin masalan kelajakda deyarli barcha sohalarga kirib boradi desak, agar o'sha daji farroshlar ishlarigacha kirib borish anaqasi juda katta ehtimoli. Aytayapsiz, masalan, har xil robotlar chiqishi mumkin va hokazo deb. Endi nima qilsak bo'ladi desak, agar bo'ldi sun'iy intellektga moslashish kerak va sun'iy intellektdan to'g'ri foydalanish o'rganib, o'shanga reaksiya qilishimiz kerak bo'ladi. Zamonaviy ilmlar o'rganib, sun'iy intellektdan foydalanish asosiy ko'nikmalarini shakllantirib ishlashimiz kerak bo'ladi bo'ldi. Va bu asr endi o'sha aytgandek sun'iy intellekt asri va sun'iy intellektlar rivojlanish asri va keyingi 100 yillikda endi faqat sun'iy intellekt bilan yashaymiz. Bundan bir yil avvalgi bir podkastda men aytgandim, agar sun'iy intellekt bu qadar, ya'ni inson hozirgacha 40% ishini oladi degan taxminlar bo'lyapti, boshqa. Agar shunday bo'lsa, bir yil oldingi suhbatni eslayapman men hozir, agar shunday bo'lsa, biz biroz qiynalib qolamiz, chunki bizni xalqimiz asosan jismoniy mehnat qilib kun ko'radi. Ularning ishini aksariyatini bu sun'iy intellekt oladi. Biz boshqa bir darajaga ko'tarilishimiz kerak degan edim. Bilamizki, mohir de faqat sun'iy intellekt yaratmayapti, boshqa ishlar bilan ham shug'ullanyapti. Bizni ozgina umuman mohir dev kompaniyasini bugungacha qilgan ishlarini qisqacha sanab o'tsak, ana undan keyin endi nimalar qilyapti, yaqindagi yutuqlar, boshqalar haqida keyinroq gaplashamiz. Hozir umuman bir tanishtirsangiz, marhamat. Xo'p, mohir dev biz 2021-yilda pandemiya davrida mohir dev kompaniyasiga asos oldik. Maqsad o'zi nima edi? 4ta 5ta tadbir, anaqalar o'qituvchilar yig'ilib bir yagona bir platforma qilsak-da sifatli ta'lim bersak yoshlarga. Chunki hammamiz uydamiz, qo'limizdan hech narsa kelmayapti, demak qo'limizdan keladigan ta'lim edi, ta'lim bersak deganda Anvar aka Narzulloh yana boshqa sheriklar bilan platformaga asos qo'yamiz. Shu bilan Mohir Dev ta'lim platformasini hozirgi darajaga kelishiga o'sha 21-yildagi tamal toshlari sabab bo'ldi. Mohir Dev sifatli ta'lim ustida qurdik va shu narsani doimo targ'ib qilib keldik. Ta'lim hamma uchun imkonli bo'lish degan g'oyani o'rtaga tashladik. Bilamizki, yaxshi ta'lim faqat shaharlarda va o'sha shaharlar atrofida deylik barpo qilindi. Biz xohladikki, chekka-chekka hududlardagi yoshlar ham ta'lim olsin, imkonli bo'lsin dedikda va onlayn yo'nalishida onlayn ta'lim platformasini qurdik. Oxirida hozir masalan 50 mingta bola o'qiyotgan bo'lsa, minglagan bolalarni masalan hayotini o'zgartirishiga bu platforma sababchi bo'ldi. Deylik o'sha hozirgi o'sha yaqinda e'tirof qilingan yechimlar ham, masalan Jenevada, Shvetsariyada migrantlar masalan deylik o'rtacha nechta desa, agar masalan minglagan migrantlarni hayotini o'zgartirishga sababchi bo'ldi deb bilamiz Mohirda. Va bizni orqada shu bu kompaniya hozir strategiyasi qanaqa? Ma'lumotlarga asoslangan harakat qiluvchi kompaniya. Ma'lumotlardan kelib chiqib harakat qilamiz va biz ma'lumotlarni ko'ramizki, aksariyat insonlar shu platforma orqali ta'lim olib, hozir ko'p deylik hayotlaridagi keskin burilishlar, kasbiy burilishlarni qilishyapti. Asosiy boshdagi maqsadimiz shu edi, ya'ni ta'lim qilamiz. Lekin ta'lim o'zi yetmasak, bitta ta'lim o'zi bilan deylik faqat o'qitsak bo'ldi emas. Endi xalqlararo munosabatdagi muammolar va jamiyatdagi insonlarni deylik o'sha kommunikatsiya muammolari o'rtaga chiqdi. Biz xohladikki, masalan, IT sohalarini o'rgansa, zamonaviy kasblarni o'rgansa, darrov ishga topib, ishini topib ketadi deb o'yladik, lekin unaqa emas ekan. Biz eksperiment tariqasida oldingi yili Amerika bilan ikkita shartnoma qildik va O'zbekistondagi yoshlarni Amerikadagi kompaniyalarga ishga qo'ydik. Hamma kompaniyalar kontrakt to'xtatdi. Bitta sababi kommunikatsiya. Ya'ni biz bilamizki, o'qitdik, yaxshi kadr tayyor,
ishlashga tayyor. Lekin yana nimadir muammosi bor. Biz bu narsaga, ya'ni bu muammo bo'lmasligi kerak deb o'ylaganmiz. Endi boshlangan paytimiz va shunda akselerasiya degan narsa o'rtaga chiqdi. Ta'lim o'qitamiz. Endi ularni akselerasiya qilamiz nimada? Akselerasiya degani bu rivojlantirish. Bunda o'sha soft skill degan narsa hozir g'arbda juda mashhur. Sizni qaysi bir ko'nikmani o'sha hard skill deydi. Hard yo'nalishda, ya'ni yumshoq ko'nikmalar yoki qattiq ko'nikmalar. Qattiq ko'nikmalarni bilishingiz hozir yetarli emas ish bozorida. Yumshoq ko'nikmalarni ham bilishingiz kerak. Bunda o'sha gapira olish anaqangiz, savol berish munosabatlaringiz va hokazo. Shu Amerikada bo'lgan eksperimentda biz bolalarni masalan o'sha autostaff yo'nalishda ishga joylashtirgan bo'lsak, kontraktlarimiz to'xtadi, sababi bolalarimiz vaqtida kirmaydi yoki tushunmasa savolini bermaydi, tushundingmi desa ha deydi. Bizda demak bu yoshligidan shu narsa rivojlanmagan deb tushundikda, ya'ni maktabda yoki boshqa joyda yoki oilada masalan oddiy davrada o'tirganda ham kattalar o'tirganda jim tur yoki gapirma, ovqatingni yeging, gapirma, hokazo bilan katta bo'lganmiz, jim tur. Shu sabablar bo'lib bolalarimiz faqat o'shanaqa narsalar shakllanganda o'zini masalan ifoda qilish, o'zini masalan deylik o'zini muammolarini gapirish anaqa shakllanmaganini bilib qoldik. Va shu Mohir Devdan keyingi bu proyekt, Mohir Dev ichidagi proyekt shunda akselerasiya bo'ldi. Akselerasiya deb nomladik-da. Bunda biz yumshoq ko'nikmalar, qanaqa qilib ishga kirasan, qanaqa qilib ish topasan va hokazo degan yo'nalishda ta'lim berish boshladik. Keyin bu ikkitasini qurgandan keyin o'z-o'zidan kompaniyalar bizga kelish boshladi, tashkilotlar va murojaatlar ko'paydi. Qanaqa kadrlaringiz bo'lsa, biz olaylik ishga. Va shu orada keyin Mohir deb ekosistemasini qurdik. Ya'ni ta'lim beramiz, akselerasiya o'rtada rivojlantiramiz va ularni ish beruvchilarga, kompaniyalarga joylashtiramiz. Chunki o'rtada chegara bor edi, barrier deydi. Chegarada nima bor edi? Masalan, o'qib kelyapti, ish beruvchi tayyor ish berishga, lekin o'rtada nimadir bor, yetishmayapti. O'shani to'ldirishni maqsad qildik-da, o'shani hozir yo'lga qo'ydik va shu g'oyamiz aytdikki, demak, bu Mohir devi butun dunyodagi eng deylik, o'sha rivojlanayotgan davlatlardagi muammolarni o'rtaga tashlagan bo'ldi dedik-da. Va buni o'sha Jenevada ko'rsatdik. Ko'rsatgandan keyin e'tirof qilindi, haqiqatdan juda ko'p dunyoda ta'lim platformalari bor. Ta'lim platformalaridagi muammolar deylik, o'quvchilarni bitirish anaqasi yoki bo'lmasam ingliz ta'lim platformalarida deylik, kontentlar juda kichkinada. Ma'lumotlar nima uchun? Sababi g'arb yoshlari ko'proq o'z o'qish ko'nikmalari shakllangan yoshlarida. Bu bizni masalan rivojlanayotgan davlatlarda unaqa emas. Rivojlanayotgan davlatlarda, deylik O'zbekistonda yoki qo'shni davlatlarimizda ma'lumotni ko'proq berishingiz kerak. Ya'ni siz masalan 2 soatlik dars bilan butun bir mavzuni o'tib qo'ya olmaysiz. 10 soat o'qitishingiz kerak bolani. Demak, shundan kelib chiqdik-da, biz shu innovatsiya yechimlarini aytdik. Mana bizda innovatsiya mana shu. Ya'ni nuanslari bor har bir jamiyatda boshqa deb. Va Mohir deb shuni ustida qurildi. Ta'lim, akselerasiya va ish bilan ta'minlash. Va bu hammasini birlashtirgandan keyin Mohir deb hozir O'zbekistonda deylik eng oldi onlayn ta'lim platformalarida ko'pchilikki masalan e'tirofiga ham sazovor bo'lgani shu sabab deb bilamiz. Va biz o'sha hozirgi faoliyatimiz masalan qo'shni davlatlarga ham tarqash va hokazo. Va bu yashayotgan muammolarimiz deyarli hamma rivojlanayotgan davlatlarda bor. Rivojlangan davlatlarda muammo bo'lmasligi mumkin, lekin rivojlanayotgan davlatlarning hammasi deyarli bor. Qisqacha qilib aytganda, Mohir deb sifatli ta'lim ustida qurilgan platforma. Mashallah. Mana Jenevada yaqinda bo'lib o'tgan nimada g'olib bo'ldi Mohir deb. Mana shu nima haqida ham ozgina bizga to'liqroq ma'lumot bersangiz. U yerda kimlar ishtirok etdi? Qanaqa kategoriyalar bo'yicha tanlandi? 10 ta tanlab olinganlar g'oliblikka da'vogarlar va Mohir deb qaysi jihati bilan u yerda g'olib deb topildi? Har yili shu kabi tashkilotlar, masalan IOE deydi, International Organization of Employers, ya'ni ish beruvchilarning tashkiloti. CITSARS degan juda katta fond bor, bu Shvetsariyaning fondi. Shular birgalikda butun dunyodan loyihalarni chaqirishadi. Sizlar qanaqa qilib migratsiyaga, hozirgi migratsiyada bo'layotgan muammolarga yechimlar berasizlar degan bir tanlov o'tkazishadi. Va shu tanlovda deylik 100 ta davlat qatnashadi deyarli. 100 ta davlatdan 400-500 ta loyiha topshiradi o'zini loyihalarini, masalan, har bir davlatdan 2 ta 3 tadan qilib. Va shunda finalist qilib 10 ta tanlab olishadi. O'sha 10 tani ichida biz bor edik. Bu davlatlar ichida Yaponiya, keyin Iordaniya,
Angliya bor edi, keyin Fransiya va O'rta Osiyodan bitta O'zbekiston. Keyin arab davlatlaridan bor edi 2 ta 3 ta loyihalar. Va barcha g'arb davlatlarining loyihalari juda katta-katta proyektlar. Biz eng kichkinasimiz. Yo'qdagi masalan fondlar bilan ishlagan kompaniyalar ham masalan sotuvlarni o'zi ham bizdan 3 4 5 barobar katta platformalar va Germaniyaning proyektlari bor edi. Va g'arb asosan o'sha g'arb davlatlardan keyin rivojlangan davlatlardan keyin loyihalar. Shunda qatnashdik, finalist sifatida tanlab olindik. 10 tani ichida 10 ta eng kuchli startap tanlandi va Jenevaga barcha rasxodlarni qoplagan holatda chaqirishdi. Chaqirib o'sha 2 kun davomida tadbir bo'ladi. Ya'ni bo'lib o'tdi. Shunda har birta loyiha egasi chiqib o'zining loyihasini taqdimot qiladi. Mana shu taqdimot ko'p narsani hal qiladi. Ungacha ham o'zi odatda 5 ta juri bor. 5 ta juri hal qiladi, masalan, deylik, ehtimoliy darajada yapon yutadi yoki bo'lmasam nemis yutadi yoki anglchani yutish mumkin yoki bo'lmasam men o'zbek yutish mumkin degan ma'noda. Shunda oxirgi daqiqada biz masalan prezentatsiya qildik, loyihamizni taqdimot qildik, Anora aka o'zlari taqdimot qildi. Shunda biz muammolarni aytdik. Va shu migratsiya muammolarini haqiqatdan ula ko'rishdi. Demak, bularni innovatsion yechimi butun migratsiyaga qo'llasa bo'ladigan yechim ekan. Chunki bilasiz, g'arb davlatlariga arab davlatlaridan oqim juda katta migratsiya bo'yicha yoki bo'lmasam o'zaro ichki anaqada ham juda migratsiya rivojlanib ketib qolgan, ya'ni deylik, yaxshi masalan Germaniyaga deylik yoki masalan Brexit bo'lgan Angliyaga ham deylik o'sha Lizabon masalan Portugaliyadan yoki bo'lmasam Ruminiyadan oqim juda katta yoki Polshadan va hokazo davlatlardan oqim kattada, ular ham migratsiya deb bu narsani qabul qiladi va arab davlatlaridan ham juda katta oqimi bor. Va boshqa davlatlardan ham xuddi shunaqa. Hozir ko'ryapmiz, Amerikaga, Meksikadan o'tadiganlar, o'zbeklarni o'zi ham borish masalan kuzatasiz. Demak, bularni qilgan yechimi, Mohir Dev qilgan yechimi, demak, o'sha 3 ta narsani birlashtirgan ekosistema qilib, demak, to'g'ri yechim deb bu narsani e'tirof qilishdi va o'sha joyda 1-chi o'rni biz oldik, 2-chi o'rni Yaponiya oldi, 3-chi o'rni Afrika oldi. Biz do'stlar bir oydan sal oshdi, Mohir AI bilan hamkorlikda ish qilyapmiz. Butun videolarimizda subtitrlar paydo bo'ldi, ularni ko'rgan bo'lishingiz kerak. Hayron qoldim. Ya'ni qanday bunday bo'lishi mumkin? Nahotki. Chunki bu masala intellekt masalasi edi. Bu sport emas. To'g'ri, shaxmatda bir nechta qadamlar tashladik. Ular bir ko'nikma natijasida o'rtaga chiqadigan natijalar edi. Ammo bir g'oya olarak, bir bugun dunyoda eng orqalardan birida. Chunki 1 yil oldin ham bizni o'zbek tilimiz internetda tarjima, Google tarjima deysizmi, boshqa deysizmi, achinarli darajada edi. Lekin 1 yil ichida bu natijaga erishilishida bunda Mohir AI'ni o'zini bir roli bor, bir vazifasi bor. Va ozgina vaqt ichida biz yigitlarimiz dunyoni Anaman degan Yaponiya deyapsiz, boshqa u yerda o'zini eng yaxshi g'oyasi bilan chiqib u yerda e'tirof etilishi men 1 yil oldin gaplarimda nohaq ekanligimni o'zimga isbotladim. Ya'ni agar sun'iy intellekt oldinga chiqib ketadigan bo'lsa, biz ishsiz qolamiz, chunki biz faqat jismoniy mehnatga o'rgangan xalqmiz, jismoniy mehnat bilan kun ko'rayotgan xalqmiz degan gapim qisman bo'lsa-da noto'g'ri ekanligini men o'sha sizlarni sahnada qo'l ko'tarishinglar bilan men tan oldim. Chunki men bu qismidan balki xabardor emas edim. Lekin sizlar buni bir shaklda isbotladinglar va o'ylaymanki, bundan keyin yanada yuqori natijalar bo'ladi. Endi hozir bizni qishloqlarda tinglayotganlar bor-da, yoki o'sha dunyoni bir burchagida jismoniy mehnati bilan kun ko'raman, pul topaman deyotganlar bor. Ular ham tabiiyki bu narsalarga qiziqishadi. Nima haqida gap ketyapti? Avval boshida balki tushunmasligi mumkin. Lekin bugungi suhbatimizdan keyin o'ylaymanki, ularda bir ufq chizig'i paydo bo'ladi. Qayerga qarab harakatlanish uchun bir rota, bir yo'l xaritasi paydo bo'ladi deb o'ylayman. Bir misol keltirmoqchiman. Masalan, biz 2000-yil men radioda faoliyat boshlagan bo'lsam, bir reportaj qilishim kerak bo'lsa, bir 10 daqiqalik, u reportajni
diktofonga yozib kelardim, keyin uni katta-katta plyonkalarga ko'chirardik, keyin uni montaj mashinasi bor edi. U plyonkadan bunisiga o'tkazaman deb aylantirardik. Quloqimizga mana bu quloqlikdan 2 barobar katta og'ir 10 daqiqadan keyin quloq og'rib qoladi degan juda og'ir quloqliklar montaj qilish bir alohida ish edi. Keyin uni bitta-bitta matnga tushirish uchun chiq qilib yozishim kerak edi. Eshitasiz, kelasi yozasiz. Eshitasiz, kelasi yozasiz. 10 daqiqalik bir audio reportajni qog'ozga ssenariy qilib tushirish uchun yarim kun vaqt ketadi. Yarim kun. Bugun mana siz qilgan Mohir AI meni 40 daqiqalik ko'rsatuvimni o'tgan kuni 3 sekundda 1 2 3 tayyor. 3 sekundda 40 daqiqalik ovozni o'qib, uni yozib beryapti va to'g'ri yozyapti. Va hozir siz meni yana bir marta hayratga solyapsiz. Meni o'zimga o'zimni ovozimni qo'yib beryapsiz. Men u gapni hech qayerda gapirmaganman, ya'ni. Yigitlar bir matnni beryapti. Ha, buni birov qo'liga beravermaydi yana. Ya bermaysiz. Meni o'rnimda har narsani gapirib yurishmasin. O'zimga bersanglar bo'ladi, ammo lekin bu natija. Mana Temur xotinni ko'rganda hayratlanib yurardik. Bugun u Temur xotinlar juda oddiy bir narsa bo'lib qoldi. Boshqa bir darajalarga chiqildi. Meni hayratlantirayotgan boshqa bir savolni yana beraman. Men hamma narsa hayratlantiryapti hozirgi bu, ya'ni sun'iy intellekt bilan bo'layotgan narsalarda. Mana tezlikni formulasi bor. Vaqt, ishqalanish va masofa v barobar s taqsim t tezlik formulasi. Bizning dunyomiz, bizning butun harakatlarimiz bu formula bilan. Bizni harakatimiz bir nima va vaqt bilan o'lchanadi. Bu moddiy dunyoni o'zgarmas qonuni. Men hozir siz menga bir narsa aytsangiz, men uni sizga qaytib aytsam yoki siz aytayotganini ayni paytda yozsam, siz uchun ham normal, men uchun ham normal. Endi men Mohir AI'ni qo'ysam oldimga, Mohir AI'ga bir savol bersam, desamki boya aytganimdek Ibn Xaldunni bilasanmi desam, Mohir AI menga Ibn Xaldunni Tunisda tug'ilgan falon yil butun asarlarini tahlil qilyapti. U ayni paytda meni savolimga oradan 2 soniya o'tyapti. Ma'lumotni topyapti, menga javob beryapti. Bu meni hayratlantirdi. Qanday qilib deyman? Ya'ni qanday qilib 1-2 soniya ichida buncha ma'lumotni jamlash mumkin? U meni qo'lda ushlab turgan yo'q-ku hozir Abdukarim menga bu savolni beradi deb. Bu hayratlanarli, to'g'rimi? Hamma hayratlanadi. Lekin u bir payt o'zida 10 million, 100 million odamga javob beryapsa, endi bu aqlni shoshiradi. Hammaga 10 million, 100 millionlab odamga ayni lahzada, ayni tezlikda javob berayotgani biroz hayratlanadi. U yerdagi vaqt masalasi qanday? Bizni boyagi tezlik formulasidagi daymi harakat vaqt, masofa bu bilan o'lchanadimi? Yoki u yerda bizni vaqt o'lchovlarimiz o'tmaydimi sun'iy intellektda? U qanday qilib bir vaqtni o'zida 10 million odamga javob qila olyapti? Buni qanday qilyapti u? Uni haqida ozgina bizga ma'lumot bersangiz. Masalan, men yaqinda bir maqola o'qidim. Bu modda bilan bog'liq. Nima? Masalan, makro dunyoda biz o'rgangan vaqt tushunchasi bor, ha. Ammo mikro dunyoda u vaqt tushunchasi o'tmaydi. U yerda boshqa bir vaqt tushunchasi bor. Mendan so'rasangiz, bu yangi bir tur deyman. Sun'iy intellekt yangi bir tur. U turda vaqt tushunchasi biz bilan bir xilmi yo boshqachami? Boshqacha. Ana shuni bizga tushuntirib bering. Bu proseslar murakkab proseslar deb o'ylashadi. Odatda bular barchasi resurslarga taqaladi borib. O'sha ilg'or kompaniyalar, Google, Microsoft, OpenAI degan kompaniyalar imkoniyatlaridan foydalanib, juda katta serverni o'sha kuchlar bilan bu narsani vaqtni masalan tezlashtirishyapti. Bilamiz, masalan, butun dunyoda o'sha trillion dollarlik kompaniyalar bor. Bular Tesla, Apple, Google va shularning orasiga yaqinda Nvidia degan kompaniya qo'shildi. Bu kompaniya asosan o'sha CPU'lar ishlab chiqaradi. Bu degani o'sha sun'iy intellektda ishlaydigan
juda katta-katta serverlarni, ya'ni kuchlarini deylik tezlashtirib, kuchaytirib beradigan texnologiyalar bilan shug'ullanishadi. Shu texnologiyaga mana shu oxirgi yillarda juda katta urg'u berildi, rivojlantirishdi. Va barcha biz hozir savol beramiz, mana ChatGPT ga yoki masalan Mohriyaga savol beradigan bo'lsak, buni orqasida juda katta serverlar bor. Bizi serverlarimiz Google da hozir yoki Microsoft da turadi. Microsoft bizga grant bering, Google grant bering, o'sha grantlardan foydalanib biz o'sha CPU lardan foydalanamiz, SPU lardan foydalanamiz va deylik o'sha loyihalarimizni sizga tez javob beradigan sun'iy idroklarni, ya'ni o'qitamiz. Deylik mana siz ovozingiz hozir 2 soatlik ovozingizni deyarli 10 daqiqa yoki 5 daqiqada o'qitamanda, siz ovozingizdan foydalanib, deylik sizga masalan gapirtirib beradigan sun'iy intellekt deylik ixtiro qilishimiz mumkin masalan. Masalan men hozir bu sun'iy intellekt bilan meni uchrashtirib qo'ysangiz, uchrashtirib derken majoziy ma'noda aytayapman. Men unga masalan bir kunda 10 soat bir narsa gapirib bersam, u meni gaplarimni eshitadi, o'rganadi, analiz qiladi va klonlaydi. Shunaqa. Bir oydan keyin meni unga keragim bo'lmaydi, ya'ni meni o'rnimda gapiradi. Siz xuddi sizdek, siz internetlaringizdan foydalangan holatda chiroyliroq. Ya'ni mendan ham yaxshi. Buni orqasida endi juda katta resurslar yotadi. Texnologik resurslar bor. Injenerlar bor. Injenerlar ishlaydi. O'sha sizni deylik o'sha internetlaringiz yoki bo'lmasa o'sha deylik gapirgan chog'ingizdagi nuanslaringizga e'tibor berishimiz kerakda. Va buning orqasida o'sha serverlarimizning kuchli anaqa tomonlari bor. Hozir endi ko'pchilik o'zini ofislarida, o'zini uylarida, sun'iy intellektda kim agar loyiha qilsa, o'zini serverlarini qilishga majbur bo'lyapti. O'sha server imkoniyatlari oxirgi yillarda kengaygani sababli sun'iy intellekt rivojlandi va bundan keyin yanada rivojlanadi, chunki yana takomillashtirilyapti. Lekin inson qiladigan ishlar oldin ham qilishimiz mumkin edi, lekin qimmat edi. Shuning uchun qila olmaganmiz. Hozir narx navo ozgina yumshatildi, o'sha serverlarni kuchlari va hokazo va bu narsa imkoniyat hozir hammada deyarli paydo bo'lyapti. Bitta savol beraman. Alisa mo'jizalar, biz yaqinda bolalar bilan hammamiz qo'shilib o'qidik uni. Bitta joyi meni hayratga soldi, bitta gap. U yerda savol beradi-da endi men u savolni tushunarli bo'lsin, biroz boshqacha qilib aytaman. Nega deydi men deydi? Go'yoki taxmin. Biz uxlasak ertaga uyg'onamiz deydi. Nega kecha uyg'onmaymiz deydi. Ya'ni bizni bu dunyoni qonunlariga o'rgangan, ya'ni jamoaviy kelishuvlar bor-ku. Bir narsani oq, bir narsani qora deb hamma kelishgan kelishuvlar bor. U kelishuvlar ichidagi odam bu savolni bermaydi hech qachon. Ya'ni men uxladimmi, ertaga uyg'onaman. Bu aniq 100%, bu o'zgarmas bir qonun deydi. Lekin bu kelishuvlardan xabar yo'q odam bu savolni beradi. Nega men deydi, har uxlaganimda bir kun keyingi uyg'on, nega kechaga uyg'on, ya'ni bir kun oldingi uyg'onishi mumkin emas deydi. Men siz aytayotgan narsalarni ham hozirgi sun'iy intellekt va uni qilishi mumkin bo'lgan narsalar, u yerdagi vaqt tushunchasi, uni bilmadim, biz bir yilda o'qiydigan narsani bir soniyada o'qishi va uni bizdan yaxshiroq qabul qilishi, bunga Kasparov bilan shaxmat o'yinini misol qilishimiz mumkin. Masalan, sun'iy intellekt Kasparovni undan yaxshiroq bilardi-da. Shuning uchun yutdi-da uni. Masalan deylik, birinchi Kasparovni shaxmat o'yinida qanaqa kombinatsiya qilganini sun'iy intellekt biladi, o'sha Kasparovni o'zini esida yo'qda masalan. Yoki bo'lmasa go o'ynaganda birinchi go o'yinini sun'iy intellekt bilan chempion o'ynaganda yutdi chempion. Aytishdiki, mana go shaxmat emas-da. Bu yerda boshqachada usul deyishdi. O'ynadi, ammo 1 yildan keyin yutqizib qo'ydi. 10 partiya o'ynadi, yutqizdi ya'ni. Keyin o'tirib chempionlar uni analiz qilganda xulosa qilib, hech qachon bu paytgacha go o'yinida ishlatilmagan usullar ishlatganini, ya'ni u insonni takrorlamaganini, yangi bir usul bilan g'alaba qozonganini xulosasini berishdi. Keyin so'rashganda ular aytdiki, biz ikkita sun'iy intellekt yaratdik. U ikkalasi bir-biri bilan 1 yil davomida har kuni go o'ynadi. Qancha o'ynadi? 10 ming partiyalab. Inson 10 ming partiya o'ynalmaydi-da. 10 ming partiya o'ynab o'zini rivojlantira olmaydi. Ammo u go sun'iy intellekt
Uni o'ynaydi. 1-2 kunda 10 ming partiya o'ynab qo'yishi ham mumkin-da. Demoqchi bo'lgan narsam shu. Sizlar nega hozir uxlab, kecha uyg'onish mumkin emas degan savolni berdinglar-da hozir. Ya'ni butun insoniyat o'rganmagan, ko'nikmagan ishni qilmoqchisizlar. Va bunda hamma og'zini ochib tomoshabin bo'ladigan holatga keldi. Ya'ni biz buni uddaladik, ko'rdik, bu sehr tayoqchasi bizda, endi tomosha qilinglar degan o'rinda turibsizlar. Buni eng jozibali tomoni shunda. Chunki biz inson har doim sarguzashtlarni yaxshi ko'radi. Butun insoniyat, hatto u unga ziyon keltirsa ham. Masalan, sun'iy intellekt ertaga bilmadim, his tuyg'ular unda bo'lishi mumkinmi, unda muhabbat bo'lishi mumkinmi degan kinolar olinyapti va romanlar yozilyapti, bularni o'qiyapmiz. Biz buni bilmaymiz, ammo bu yangi savollar, endi bu yangi bir narsa, yangi bir tushuncha. Nima deb o'ylaysiz? Men uchun yo bizni hozir tomosha qilib turgan, bu mavzuni ilk marotaba eshitayotganlar uchun qaysi to'xtamlar eng to'g'ri to'xtamlar deb o'ylaysiz? Bu ishni qilayotgan odam sifatida. Bu ishni, ya'ni bu men hozir biroz boshqacharoq tushungan ekanman-da, hozir serverlar kerak deyapsiz boshqa-yu. Men endi bu johil bo'lganimiz uchun bu mavzuda men o'ylagan ekanman, bular bir kod yaratdi. Bir yozilim va u hamma joyda, internet qayerda bo'lsa u yerda bor, u bir maskanda emas, bir formula, ya'ni kod bir umumiy ma'noda to'g'ri o'ylayapman, lekin siz endi hozir serverlar deb uni bir katta bir baza kerakligini aytganingizdan keyin to'g'risini aytsam men xotirjam bo'ldim. U hech bo'lmasa u bazani svetini o'chirib qo'yish mumkin-da endi. Kontrol qilish mumkin. Kontrol qilish mumkin. Lekin men aytayotgan, men o'ylagan nima biroz xavfliroq edi. Qanday tutishimiz kerak? Savol shu. Biz to'g'ri, hozir o'zimizni foydalanyapmiz, 50% ishimizni yengilladi. Undan ham ko'pini to'g'risini aytsam. Masalan, telefonlar, bu telefonlar bizni qaltiramay olishigacha hammasida sun'iy intellekt bor. Oddiy bir telefonni o'zi mumkin emas, kichkinagina kamera bilan uncha sifatli narsa olish. Buning ichida uni qayta ishlayotgan bir sun'iy intellekt bor. Umumiy xarakterini olyapti va uni eng sifatli holda qayta ishlab bizga beryapti. Go'yo bizmiz, aslida biz emasmiz. U yerda qayta ishlanyapti. Tamam, biz buni tushundik. Biz bundan foydalanyapmiz va bizga bu juda ham yoqyapti. Qulay, ammo har doim shunday bo'ladimi? Yoki biz biroz biror joyda nima deydi, shubhalanib qarashimiz kerak bo'lgan nuqta bormi? Yo'q, bu narsa olindi. Ya'ni so'z boshida bitta narsani aytib bermoqchiman. Siz eng yoqtirgan insoningiz bor, vafot qilgan, gaplashib xohlaysiz va sizni yillar davomida xabarlashgan, ularni videolari, ovozlari, deylik xatlari va hokazolari bor. Va o'sha yaqiningizni bildingizki, sun'iy intellektga o'qitib, deylik uni xuddi u gapirayotgandek shakllantira olishingizni kuchingiz yetdi-da, shu narsani amalga oshirdingiz. Bu kimdir otasi bo'lishi mumkin, onasi bo'lishi mumkin. Hozir qo'limizdagi qurilmalar shuni ishlashyapti, Apple'da yoki Google'da. Juda qo'rqinchli. Bu narsani o'zim eksperiment qilib ko'ryapman hayotimda. Va boshqani eksperimentini ko'rdim, tajribasini. Vafot qilgan otasini barcha yozishmalarini oladi-da, barcha ma'lumotlarni oladi-da, sun'iy idrokka o'qitadi-da va sun'iy idrokka kombinatsiyalarni aytadi. Masalan, men deylik, xafa bo'ladigan kunlarim bor. Menga otam dalda berib tursin. Tug'ilgan kunlarimda tabriklab tursin. Bayramlarda tabriklab tursin. Sog'inganini yilda, masalan, o'zi sog'ingan paytlaridagidek ifoda qilib tursin deydi. Va shuni o'qitadi. O'qitgandan keyin ba'zan xatoladi-da, shuni telefon ochib qarasa, "Ey bolam, qalaysan? Sen juda sog'indim. Seni yaxshi ko'raman. Hech qachon tushkunlikka tushma. Doim oldingdaman" degan xatni jo'natadi. Va o'sha bola o'sha depressiyada turgan holatda jo'natadi. Qanaqa qilib bu narsaga erishdi bu deysiz? Chunki sun'iy idrok orqali otasini, masalan, ma'lumotlarini bilsin, o'sha
anaqalarni o'qitganda bolani deylik depressiya holatdagi deylik munosabatlarni ham o'qitadida. Masalan, siz depressiyaga tushsangiz agar kimlar bilandir qanaqadir ko'rinishda gaplashasiz, kimlargadir qanaqadir ko'rinishda murojaat qilasiz va hokazo va hokazo, barchasini o'qitgan bo'ladi sun'iy intellekt. Va shu sun'iy intellekt uni o'rganib chiqqan holatda o'zini otasini deylik kayfiyatidan, o'sha holatidan kelib chiqib bolasiga gapirgandek qilib javob berish boshlaydi. Bu juda qo'rqinchli narsalar. Ya'ni soddaroq qilib aytsak, sun'iy intellekt sizni harakatlaringizdan qachon qanaqa kayfiyatda ekanligingizni bilib bo'lgan, unga ko'ra otangizni nomidan bir narsa yuboradi. Bir narsa yuboradi. Xuddi otangizdek. Bir xil hech narsa o'zgarmagan holatda. U qanaqa qilib desak, oldingi ma'lumotlardan kelib chiqib juda katta ma'lumotlar bazasida insonlar yashaydi o'zi aslida. Telefonda tekstlar yozamiz, ijtimoiy tarmoqlarda reaksiyalar bildiramiz, xursand bo'lamiz, gaplashamiz va hokazo va hokazo. Atrofimiz hammasi ma'lumotlar asosida. O'sha ma'lumotlarni qayerda saqlab borilayotgan bo'lsa, mana qurilmada yoki telefonda va hokazo joyda va buni sun'iy intellektga o'qitsangiz agar, sizni klonlashtirishi mumkin. Sizni mana Abdukarim 2ni shunda chiqarib qo'yish mumkin yoki Muhammad Xarli masalan shakllantirish mumkin. Va bu hozir masalan o'sha telefon qurilmalari orqali bu ijtimoiy anaqalar qilinayotgani, deylik tajribalar qilinayotgani insoniyat uchun bir payt o'zida juda xavfli, bir payt o'zida balki yaxshidir. Shu uchun ham butun davlatlar birlashib sun'iy intellektni jilovlamasak bo'lmaydi degan anaqalar qilishyapti va har ko'rinishda uchrashuvlar bo'lib turibdi. Menimcha endi jilovlashsa kerak. Bo'lmasa insoniyat sun'iy intellekt ustida ko'p narsa qurib tashlash mumkin. Bu narsani kontrol qilishimiz kerak degan g'oyalar bor. Deylik aytgan tajribamiz ham xuddi shunaqa. Juda qo'rqinchli. Men masalan hamma xohlaydi bir payt o'zida gaplashib o'tmishda o'tgan insonlar bilan gaplashishni, lekin bir payt o'zida bu narsa to'g'ri emas. Muhammad Xalil nima bo'lgan taqdirda ham meni o'ylashimcha to'g'ri qandaydir tartibga olinishi mumkin. Chegaralar qo'yilishi mumkin, qo'yilishi ham kerak. Chunki bu shuncha shu paytgacha bir utopiya bo'lib eshitilgan bo'lsa, bugun uni real bir narsaligi o'rtaga chiqdi. Bundan insoniyat voz kecha olmasligi aniq. Chunki boya aytganimdek, jozibali kutilmagan sarguzashtlarga boy bir munosabat kutyapti insoniyatni. Yangi bir tur bilan, yangi bir ya'ni sun'iy intellekt bilan va men buni yo'qotib bo'lmasligini kunda ya'ni aniq bu, buni hech kim to'xtatmaydi. Bu borgan sari mana 1 yil ichida erishilgan natijalarga aql ol bo'lmaydi. 100 yilda erishilmagan narsalar oxirgi 1 yilda erishildi. Keyingi 1 yilda nima bo'lishini men bilmayman. Ya'ni tasavvur qilish mumkin. Agar shunday tezlikda boshqa bir darajaga ko'tariladigan bo'lsa, u darajani tasavvur qilaman. 3 oy oldin qilinadigan ishlar aniq edi. 3 oy oldin sun'iy intellekt, lekin 3 oy keyin bugun aql bovar qilmaydigan ishlar bo'lyapti-da. Endi buni sun'iy intellekt bilan ishlayotganlar yaxshi bilishadi deb o'ylayman. Lekin bundan voz kecha olmaydi inson. Insoniyat bu bilan yashashni o'rganadi bir shaklda. Masalan, deylik 13-14 yoshli bolalar ga buni tushuntirsangiz, ular aytadi, "Tamomda, biz nima qilishimiz kerak?" Bundan buyog'iga nima qilamiz? Qanday yashaymiz degan savolga bizda javob bo'lish kerak. Bu javob qanday bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Masalan, meni 12-13 yoshli farzandim so'rasa, "Ota, sen aytayapsan, bundan keyin masalan deylik, sun'iy intellekt shunaqa bo'ladi. Biz nima qilishimiz kerak? Hali insoniyatni bu sun'iy intellekt bilan bir tajribasi yo'q-ki. Qachon, qayerda, qanday tutadi o'zini? Bilmaydi-ku, men nima qilishim kerak?" desa, men javobim qanday bo'lish kerak? Ilmini oldirish kerak. Oddiy misol, o'sha agar bu yoshlarga taalluqli bo'lsa, siz o'z farzandlaringiz agar shu savolga javob berish xohlasangiz, avvalambor o'zingiz o'rganasiz. Unaqa murakkab narsalar emas. Insoniyat qilgan narsa va ilmi bor. Ilmini o'rgansa bo'ladi. Ilmini o'rganib o'rgatasiz. O'rgatgan holatda bolani, deylik, o'sha o'z atrofingizdagilar, yosh avlodlarga qanaqa qilib sun'iy intellekt bilan munosabat qilish kerak, ko'nikmalarni shakllantirish kerak bo'ladi. Hatto biz masalan, deylik, oldingi ilmlarda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Bizni o'zlari o'qib o'rgatishgan. Bu hozirgi davr talabi ham shu.
o'z o'rganasiz va o'qitasiz. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, texnologiya qiyin, texnologiyani tushunish qiyin hokazo deb. Hozir sun intellekt hech qanaqa dasturiy ta'minotlarni, masalan, dasturiy tillarni bilmasdan turib ham sun intellektlar bilan deylik foydalanish o'rgansa bo'ladi. Oddiy elementar masalan, o'sha GPT-lardan foydalanishlarni yoki tayyor qurib bo'lingan sun intellektlardan foydalanishlarni o'rganib olsa, insoniyat o'zi yetadi shuni o'zi. Ko'p ishini samaradorligi oshadi va o'rgatib olish ko'nikmalari ham shakllanadi. Mana bu aytdingizki, endi bir chegaralar qo'yilish kerak dedingiz. Chunki hozir men o'ylayman, bu yangi nima, yangi bir mavzu o'rtaga chiqdi. Butun dunyoni akademik olimlari, huquqchilari, bu neyrobilimchilari, psixologlari bo'lsin, boshqa fiziklari, matematiklari bir joyga kelib o'tirib nima qilamiz degan bir to'xtamga kelish kerak-da. Ya'ni buni chegarasi qayergacha bo'ladi? Men o'ylamayman, oxirgacha chegara qo'ya oladi. Bu chegarani buzishga istaganlar paydo bo'ladi, buzadiganlar ham bo'ladi, lekin oxir-oqibat bir qonun bor, bir tartib bor. Keyingina bu nima qilsa bo'ladi. Men aytmoqchi bo'lgan narsa shu. Masalan, men bir maqola o'qidim, maqolada aytilyaptiki, insonni og'zidagi so'lakdan hali u bola ekan, uni kelajakda hatto uni butun qonlarni, butun genetikani o'rganib chiqqan uchun bu sun'iy intellekt. U bola kelajakda kim bo'lishini 90% ga taxmin qila oladi. Masalan, u bir qotil bo'lishi mumkinligini taxmin qilishi mumkin. Shunday bo'ldi deb faraz qilaylik. Agar men ishonaman shunday bo'lishiga. Hozir ham balki shundaydir, biz bilmaymiz balki-da. Men har doim bu kameralarni kechqurun mana hozir bolalar tasvirga olayotgan kamera kechqurun ham chiroqsiz olaveradi-da. Oldin kechqurun bir tasvirni olish uchun nechta chiroq qo'yish kerak edi. Hozir bular kamera chiroqsiz, ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan narsani ko'z bilan qarab ko'rmaysiz, lekin kamerani ISO-sini ko'tarish orqali ko'ryapti. Men bu chiqqanda aytdim. Adashmasam Rustam Murodovga aytdim, operatorga. Aytdim ki, Rustam aka, agar buni chiqarishgan bo'lsa, ularni qo'lda nima bor ekan dedim. Ya'ni buni ochiq savdoga chiqargan bo'lsa, ularni qo'lidagi bizni ichimizda ham ko'rayotgan bo'lsa kerak hozir deb hazillashdim. Bu sohada ham shunday deb o'ylayman. Hozir agar boya aytganimdek insonni o'sha bir tomchi qonidan yoki bilmadim so'lagidan uni kimligini aniqlaydigan darajada bo'lsa yo kelajakda insoniyat o'zini qanday tutadi? Bu narsalarni kelishib olish kerak deb o'ylayman, yig'ilib. Chunki aybsizlik nimasi bor? Masalan, bir jinoyat sodir etildi, u yerda biri qurol ushlab turibdi, uni bu o'ldirganligi isbotlanmaguncha jinoyatda gumondor bo'lib qolaveradi. U to isbotlangandan keyin bir protsedura bor, bir jarayon bor. Jarayonni o'tgandan keyin sud hukm beradi. U gunohkor yoki qotil deb. Bu yerda sun'iy intellekt hali yurishni boshlamagan birini kelajakda qotil bo'lishi mumkinligini ilgari suryapti. Bunday payt insoniyat o'zini qanday tutadi? Chunki nega aytayapman? Bugun ham oramizda yuzlab, minglab qotillar bor. O'zini bir shaklda o'sha qotil sifatini bostirib masjidlarda, ibodatlarda o'zini tiyib yurgan yuzlab qotillar bor. Bormi? Bor, ularning ichida bor. Bilmadim, gendan o'tgandir, tarbiyasidan o'tgandir, lekin bir axloqiy me'yor bo'lgani uchun u me'yorni ichida qolyapti ular. O'shaning uchun endi biz aytayapmizki, ular yoshligida ma'lum bo'ladi. Odamzod uni bir paytlar Yevropada xunuk bolalarini ko'chaga chiqarib chiqindi soladigan idishga o'xshagan idishlarga solib qo'yganda rasmlarini ko'rganmiz. Yig'ib olib ketgan. Tamomila xunuk bo'lgani uchun farzandi ular chirkin deb qo'yadi. Ya'ni bolalarini o'shanaqalar bir joyda yashasin, jamiyatda boshqa odamlarni tinchini buzmasin degan harakatlar bo'lgan. Erta bir kun bu jiddiy savol. Hali yurishni boshlamagan bir kelajakda qotil bo'lishini aniqlaganda sun'iy intellekt insoniyat u bilan qanday muomala qiladi? Meni nazimda bugun uni kelishib olish kerak. Bugun u qonunlar, bugun u chegaralarni qo'ymasa,
bu sun'iy intellekt bu joygacha. Ya'ni u go'yoki menga bir yordamchi qismida qololsa, masalan Rostan bugun yordamchi bo'lyapti. Shu o'rinda qololsa, ha, tushunarli. Lekin undan uyog'i bu katta bir savollar. Bu savollarni hatto biz berishni ham bilmaymiz. U savollarni u olimlar butun dunyoni aql zakosini tashkil qiladiganda bir joyda o'tirib muhokama qilishlari kerak deb o'ylayman. Lekin bu protsessni to'xtatishga hech kimni qurbi yetmaydi. Bu ketdi. Faqat endi meni istagim bu bunda ham eng birinchi qatorda bo'lishimiz kerak. Lekin Mohirdev kompaniyasiga bu borada ko'p tashakkur bildirsak bo'ladi. Bugun u birinchi qatorda ekanligini Jenevada ham isbotladi. Umuman isbotlab kelyapti. Mana Ibrat loyihasi haqida ham ozgina gapirib bersangiz. Ibrat loyihasini men xabar topganimda tamoman tekinga o'rgatadi. Tekin. Nechta til o'rgatadi? Hozir 14 ta adashmasam. 14 ta tilni istagan paytingiz, hurmatli tomoshabin, kirishingiz, o'zingiz, farzandlaringiz o'rganishi mumkin. Men eslayman, bir paytlar ingliz tili o'rganish uchun tog'am boshqa bir qishloqda yashardi. Men har kuni boshqa bir qishloqqa borishim kerak edi. Uzoq yo'l masofa, piyoda yurishib kerak edi. Tog'am vaqtini ajratish kerak edi, boshqa narsalardan ortib menga o'rgatish kerak edi. Men yana qaytib kelishim kerak edi. Bir kunimni yarmi ketib qolardi. Ya'ni lekin baribir yaxshi o'rgana olmaganman. Hozirgacha ham kamchiliklarim juda ko'p. Ya'ni bilmayman desam ham bo'laveradi. Lekin bugun Ibrat loyihasiga o'xshagan loyihalar chiqdi. Va hech bir evasiz sizga u tilni 14 ta tilni o'rgataman deyapti. Bu loyiha haqida ham gapirib bering ozgina. Bugun o'z ma'lumotlarni Ibrat loyihasidan qarab ko'z yugurtirib turdim statistikasiga. 800 mingta odam ro'yxatdan o'tibdi. Qisqa, ya'ni 6 oy bo'lmadi bu loyihaga. 800 mingta. 800 ming yarim. 1 million. 1 million yaqin. Ibrat loyihasi, Ibrat farzandlar loyihasi Yoshlar agentligi tomonidan tashkil topgan. Va biz o'sha Alisher Sadullayev bilan Yoshlar agentligi rais bilan deylik ko'rishganmiz, ko'rishib qolganmizdi. O'shanda shunaqa bir fikr bo'lganki, ularda mobil ilova ishlab chiqsakdi, o'sha mobil ilovani butun O'zbekistonda yoshlarni qo'lidagi telefonlarga o'rnattirib, masalan, tillarni o'rgatsak. Ular undan oldin tillarni YouTube ijtimoiy tarmog'ida deylik videolarni berib o'rgatib borishgan. Juda ham mashhur bo'lgan oldindan, chunki o'sha sifatlari va hokazo yaxshi bo'lgan kontentini. Keyin shuni ilovaga o'tkazamiz degan bir g'oya bo'lgan va ilovada interaktivligini oshiramiz. O'quvchiga va o'quvchiga deylik biz YouTube'dan kim ko'rayotgan bilmaymizda, bilaylik qayerda, qaysi hududda qanaqa ko'rinishda o'qiyapti bolalar, bilaylik degan bir tashabbus qilishganda biz o'sha ta'lim sohasida ko'p yillardan beri ishlab kelayotganimiz uchun biz kompaniyamiz tanlab olib, o'shanda biz mobil ilovalarni, texnik tomonlarini barchasini qilib beryapmiz. Va Ibrat farzandlari juda tez ko'tarildi, chunki juda tez chiqdi o'zi bozorga, juda tez chiqarildi. Va Ibrat farzandlarini 800 mingta bola o'qiyotgan bo'lsa, bugun ko'rdim 20 mingta bola uch sertifikat topdi. Qisqa vaqt oralig'ida 20 mingta bola uch ingliz tili sertifikatlarini olib, deylik, keyingi bosqichga o'tibdi. Juda ko'p anaqalarni aytish mumkin. Ibrat loyihasi bu davlat va xususiy sherikchilikda qilingan bir juda katta loyiha va muvaffaqiyatli loyiha. Hozir masalan marafon bo'lyapti. Marafonda minglagan bola ro'yxatdan o'tdi deyishdi. Va bu marafon butunlay sun'iy intellektda qilinyapti. To'laligicha sun'iy intellektda. Siz ham masalan qatnashishingiz mumkin agar. Bu qanday, buni tushuntirib bering. Bu marafon demak 1-fevralda boshlanadi. Mana hali oldinda nechta kun bor. 1-fevralda boshlanadigan marafonda ingliz tilidan bo'ladi marafon va bu marafonda g'olib bo'lgan eng yaxshi deylik o'quvchilarni, marafon g'oliblarini Angliyaga sayohatga olib ketadi davlat o'zi, ya'ni Yoshlar agentligi tashabbusi bilan. Bu marafonda ingliz tili musobaqasi bor. Ingliz tilida musobaqa bo'ladi, ya'ni o'sha eshitish, gapirish va hokazo yo'nalishlarda bir payt o'zida ham eshitib bola deylik savollarga javob beradi, o'qib deylik savollarga javob berish mumkin yoki gapirib javob berish mumkin yoki bo'lmasam yozib javob berish mumkin. Ya'ni o'sha reading, listening, speaking, writing degan yo'nalishlarda va eng yaxshi o'quvchilar marafonni g'oliblari deb o'sha e'tirof qilinadi va Toshkentga chaqiriladi. Toshkentda ham yana bitta musobaqa bo'ladi. O'sha musobaqadan o'tganlar keyin eng yaxshilari
Angliyaga sayohatga olib ketdilar. Shu tashabbus bilan qilinyapti bu. Bu marafon ishtirok etish pullik, lekin juda arzimagan, ya'ni 35 ming so'm bilan ishtirok etsa bo'ladi. Bu 35 ming so'm ko'pchilik savol berish mumkin, qayerga ketadi desa, bu texnik rasxodlarga ketadi, ya'ni o'sha sun'iy intellekt orqasidagi rasxodlar yoki bo'lmasam texnika anaqalar, jamoani va hokazo qisman anaqalar qoplanadi, shu marafon o'tkaziladi. Va tamom, ya'ni bu ko'rinishdagi marafonlar o'tkazish uchun odatda juda katta-katta binolar, juda katta-katta joylar band qilinish kerak edi. Eng qizig'i bularning maqsadi 10000 ta bolani marafonda ishtirok etishni ko'zlash. 10000 ta bolani endi tasavvur qiling, marafon o'tkazish, musobaqa o'tkazish 10000 ta bola bilan va ularning ichidan eng kuchli 100 talik yoki 1000 talik tanlab olish va ularning ichidan ham eng 10 taligini tanlab olish tasavvur qiling. Qancha resurs ketadi? Va bu qancha masofa, qancha vaqt, qancha pul? Endi uni hisob kitobi yo'q, uncha odamni boqing, boshqa qilin. Imkonsiz ya'ni. Va bu bir haftalik marafon sun'iy intellekt tamoyil butunlay avtomatlashgan holatda o'zi o'tkazib beradi. Hamma narsa testlab joriy qilib qo'yilgan. Hozir 1-fevralda boshlanadi. Qiziqish bo'lsa o'tib ko'rsangiz bo'ladi o'zingiz ham. Motivatsiyani qarang, Angliya. Motivatsiya Angliya. Maqsad nima? Maqsad ilmga qiziqtirish yoshlarni. Bu kabi marafonlar juda ko'p bo'ladi hali platformada va sun'iy intellekt integratsiyalari boshlanyapti bu platformada. Yaqin masalan kelajakda ushbu ibrat farzandlar orqali siz mukammal tarzda til o'rganish imkoniyatlariga ega bo'lish boshlaysiz. Nafaqat video ko'rib, vazifalarni bajarib, har xil o'yinlar bilan masalan til o'rganish emas, hattoki sun'iy intellekt orqali interaktiv holatda o'qiysiz endi. O'zingizni masalan, mana bunaqa muammo bor edi. Bir narsani tushunmasangiz, haftada 3 kun kursingiz bor, offlayn o'qituvchiga borib so'rashni kutasiz. Endi unaqa emas. Endi nimadir ma'lumot kerak bo'lsa, agar oldingizda tayyor o'qituvchi bor, so'rab, sun'iy intellekt orqali javobini oladigan darajada mukammal bir yechim taklif qilinadi. Men uni aytayapman. Meni hayratlantirayotgan narsa ham shu aslida. Men yaqinda bir haykaltarosh bir do'stim bor, Shohruh. O'zbekistonda ko'p katta haykallarni yasagan Ilhom Jabarov shogird. Boshqa ko'plab rassom do'stlarim bor. Mahobatli rang tasvirlar chizishadi. Yoki ssenarist do'stlarim bor, dramaturglar bor, rejissyorlar bor. O'tgan gal hammamiz o'tirganimizda bir ssenariy yozishdan musobaqa o'ynadik. Ikkita-ikkita bo'lib. Men aytdim, men sherigim onlayn dedim. Ular ssenariy yozarkan men ChatGPT bilan yozdim. Nima istayotganimni aytdim. Xronometrajini aytdim, qahramonlar yoshi, ko'rinishi, joyi, makoni va bundan maqsadimni, g'oyani aytdim. Ular hatto qahramonlar qanaqa bo'lish kerakligini kelishmasdan ikki kishi, ikki kishi. Meni qo'limda 3 xil ssenariy bor edi, 3 xil. Ayni qahramonlar bilan buni qilishimga 5 daqiqa ham vaqt ketdi. Yoki bo'lmasa mana bizni bannerlarimiz Doniyor qilyapti. Doniyor bannerlar qilsa kichik ikon rasmlarni, videolarni ustiga rasmlarni bizga bir narsa mana men aytaman, yoqmasa menga ko'rsatadi, tasdiqlatadi yigitlar. Yoqmasa yoqmadi desam deyman ichimda. Hozir bu yana noldan boshqatdan qiladi. Ya'ni vaqt sarflaydi, bo'laveradi deyman. Lekin men masalan deylik sun'iy intellektga, Midjourney'ga yoki bo'lmasam ChatGPT'ga aytsam, bir narsa, men mana shunaqa bir YouTube banneri xohlayapman. Menga 10 ta variant ko'rsat. Deb u menga 1 daqiqaga bormay 10 ta variant chizib beryapti. Va men oxirida qo'rqmasam, bu yani bittasi menga yoqmadi desam, yana 10 ta chizib beradi. Va bu kun davomida yoqmadi deb inkor qilib, minglab rasmlar chizirishi mumkin bo'lyapti. Buni insonga nisbatan qilib bo'lmaydi. Masalan deylik bir logo qildirmoqchisiz, u logo yoqmadi. Boshqa variantlar so'raysiz. Kecha xuddi shunday bo'ldi. Gollandiyalik bir do'stimiz bor, Baraka degan bir firmasi bor. U quruq mevalar bilan shug'ullanadi. Unga logo qilamiz dedik. Rang aytdik, shaftoli rangi bo'lsin, u bo'lsin, bu bo'lsin dedik. Oldimizga 20 ga yaqin logo variant berdi. Buni qilish uchun biz eng kamida ishonavering 5-6 ming dollar pul to'lashimiz kerak edi. Bir odamlarga qil. Savolni undan kelib chiqib bermoqchiman. Bundan keyin o'rganishda hech bir foyda bo'lmaydigan kasblar qaysilar bo'lishi mumkin?
Ya'ni bizni tomosha qilib turgan yoshlar nimani o'rganmay qo'yaversin? Chunki baribir endi unda natijaga erisha olmaydi. Meni rassom do'stlarim oylab chiza deganda u oylab chiziladi bir kartina. Bir daqiqaga borma chizib qo'yapti. Ssenaristlarning ishini olib qo'yapti. Hikoyalarni men ChatGPT 4da qiladimi yo'qmi bilmadim. 3.5da men tajriba qilib ko'rdim. Bir hikoya yozdim va aytdim, endi agar bu hikoyani William Shakespeare yozsa edi, bu qanday so'zlar ishlatgan bo'lar deganda, aynan men yozgan hikoyani Shakespeare usulida yozib bergan. Ya'ni aql bovar qilmaydigan ishlar. Meni bilishimcha qalam ishlari ham o'rtada qoladi. Ya'ni bu vaqt masalasi. Ozginadan keyin siz 1 yilda yozadiganni 1 daqiqada yozadigan bo'lib ketadi deb o'ylayman. Bu tezlikda ketayotgan bo'lsa, o'shaning uchun aytayapmiz. U yerda vaqt masalasi boshqacha. Endi siz aytsiz masalan, men sizdan so'rasam, yo yoshlar, nima qilaylik endi? Qaysi kasblarni o'rganaylik? Qaysini o'rganmay qo'yaveraylik? Nima javob? Kasb o'rganish kerak. Shu yerda bitta narsani aytish kerak. Oldinlari bir narsa o'rganishda qunt qilib o'rganardingizda, uni eslab qolishga harakat qilardingiz. Mana shu ko'nikma kerak emas endi. Narsalarni masalan eslab qolishingiz, xotira kuchaytirib, madrlarni eslab qolib, yo qanaqa tabletkalar ichib yodlab olishga harakat qilardingiz masalan, yoki har xil yong'oq mayizlarni yeb misol. Endi u shart emas. Endi oldingizda yordamchi bor. Va yozuvchi dedingiz masalan, yoki rejissyor dedingiz. Endi kasbni nimaga o'zgaradi desangiz, agar sun'iy intellektdan foydalanadigan yozuvchi, sun'iy intellektdan foydalanadigan rejissyor, sun'iy intellektdan foydalanadigan ijtimoiy tarmoqlarni yurituvchi menejer va hokazoga o'zgaradi. Biz shunday qilyapmiz mana hozir inglizcha kontent qilishni boshladik. Men gapiryapman, ammo u men emasman. Lekin buni ingliz farqiga bormaydi. To'g'ri. Uni men farqiga boraman. Chunki uni oddiy, masalan, meni hayratlantirgan bitta narsa, bizni juda yoshlarimiz ingliz tilini yaxshi bilar ekan, biz aslida uni Yevropa, ya'ni ingliz tilida gapiradiganlar uchun qilyapmiz. Lekin kommentariy yozayotgan o'zimizni o'zbeklar hammasi inglizcha. Quvontiradigani juda ko'pchilik kishi ingliz tilini biladi bu ibrat kabi loyihalar orqali tilni o'rganib olishgan. Hozir mana ruschasini boshlayapmiz. Men masalan ruschani unday gapirishim uchun to'g'risi, ya'ni 20 yil rus tilini o'rganishim kerak. Rus tilini o'rganishim kerak. Unday mukammal gapirish uchun. O'rtiga oborsangiz ishga oladigan bo'lib gapiryapman-da hozir. O'shaning uchun to'g'ri aytyapsiz. Demak, bir kasbni sun'iy intellekt bilan bog'lab o'rganish. Undan foydalanishni o'rganib. Xuddi shunaqa. Ya'ni demak, Doniyorga aytinglar, u rasmlarni sun'iy intellekt orqali chizishni o'rgansin. Masalan, mana bizda dizaynerlar bor. Siz aytgandek, shu muammo bor. Bir dizayner bor, u sun'iy intellektdan foydalanish bilmaydi. Bitta dizayner bor, u sun'iy intellektdan foydalanish biladi. Samaradorligi sun'iy intellektdan biladigan, sun'iy intellekt orqali ishlaydigan dizayner samaradorligi va uni sifati bu dizaynerdan 100 barobar yaxshi desangiz ham bo'ladi. Qiyin ishi 3 oy to'ray qunt qilib sun'iy intellekt o'rganilgan bo'ldi. Va hozirki men uni chaqiramanki, sen sun'iy intellekt dizayner bo'lib qolding endi deyman-da. Kasbi hech qayerga yo'qolmaydi, faqat o'sha sun'iylikka bog'liq bo'ladi. Deylik, o'sha injener bo'lsin yoki bo'lmasam dizayner bo'lsin yoki bo'lmasam o'sha siz aytayotgan deylik mana rejissyorlar bo'lsin yoki bo'lmasam kopirayterlar va hokazo yo'qolib ketadi, kasb yo'qolib ketadi, bundan keyin bo'lmasligim va hokazo deydi. Endi sifat ustida raqobat boshlanadi. Kim yaxshi ssenariy yoza oladi, kim yaxshi kopirayting qila oladi, kim yaxshi ijtimoiy tarmoqlarda videolarni yasa oladi yoki bo'lmasam kim yaxshi dizayn qila oladi degan raqobat boshlanadi va bu raqobat sun'iy intellektga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun ham keyingi kasblarda masalan sun'iy intellekt injener, sun'iy intellekt dizayner, sun'iy intellekt anaqalari o'sha deylik mana grafik dizayner sun'iy intellekt orqali bo'lishi mumkin. Misol kasb egasini deylik o'sha nom. Shunaqaga o'zgaradi. Boyagi oramizda nimalar chiqishi mumkin? Bu endi qanday bo'ldi endi bu? O'qiydigan kitobimizni sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt degani masalan men shuni tushunaman. Bugun masalan deylik Mohir ayi yozayotgan bo'lsa, tarix haqida bir narsa so'rasangiz, undan tarixiy mavzuda bir savol bersangiz, bir tarixchidan so'rasangiz, u bir tarixchini fikrini o'zidan kelib chiqib javob beradi. Lekin Mohir ayi butun O'zbekistondagi jami tarixchini o'qib olgan.
hammasini xulosasini beradi sizga. Yoki bilmadim, butun dunyodagi yozuvchilarda kitoblarini o'qib chiqqan bir zihnni tasavvur qiling, u sizga yordamchi bo'lib yoningizda turadi. Buni ishlatishni o'rganish har doim yoqimli bo'ladi. Menimcha ham qo'rqmaslik kerak deb o'ylayman. Har doim mana barokko davri bo'ldi, keyin rokokko davri bo'ldi, masalan, tasviriy san'atda bilmadim, realizm bo'ldi, keyin modernizm, abstrakt, u bu keldi. Bugun xuddi shunday yangi bir davr, sun'iy intellekt bilan yozilgan kitoblar, sun'iy intellekt bilan qilingan ishlar, sun'iy intellekt orqali amalga oshirilgan parvozlar. Yaqinda bir voqea sodir bo'lgani haqida o'qidim. Samolyot uchayapti, turbulan nima bulutli nimaga tushyapti va halokat sodir bo'lyapti. Xuddi shu uchirayotgan uchuvchi ayni paytda o'zida gaplashib turibdi, nima qilyapti, qanday holatda. Bu ovozni eshitgan undan biroz avval, bir necha kun avval, xuddi shu voqeada, xuddi shu joydan uchib o'tgan uchuvchi aytayaptiki, agar avtopilotga qo'yib qo'yganda edi, bu muammo bo'lmasdi, chunki men u yerdan xuddi shu holatda o'tdim, faqat avtopilot bilan o'tdim. Chunki inson butun hamma narsani analiz qilib, nima qilishga qaror bergungacha sun'iy intellekt 50 marta u qaror ber bo'ladi. Bu toki aniqlab olguncha, u masalan, u vaziyatga ko'ra samolyotni qanday boshqarish kerakligini qarorini berguncha bir inson boyagi uni tezligidan kelib chiqib, sun'iy intellekt boshqa tezlikda ishlagani uchun u qarorini bir qadar oldinroq beradi. Bu nimalardan qaraganda ozgina bizga yoqmasligi mumkin, ko'nikmaganimiz uchun. Biz faqatgina unga ozgina eh deyishimiz mumkin. Ishonavering, bizning farzandlarimiz uni demaydi. Ularning farzandlari bunaqa narsani haqida o'ylamaydi ham. Uni xuddi biz taroqqa qanday o'rgangan bo'lsak, oynaga qanday o'rgangan bo'lsak, ular bizni hech ajablantirmayotganidek sun'iy intellekt ham bizni farzandlarimizni, farzandlarimizni, farzandlarini hech bir shaklda ajablantirmaydi, normallashtirib olishadi deb o'ylayman. Lekin boya aytganimizdek, birinchi tajribalarni biz yashab beramiz. Qayerda qanday tutishimiz kerak? Bu bir madaniyatni shakllantiradi deb o'ylayman. Ya'ni sun'iy intellekt bilan bog'liq bir madaniyat shakllanadi. Bu san'atni, bu kasblarni hamma turida ko'rinadi deb o'ylayman. Butun dunyo ayni ritmda urushni boshlasa kerak deb o'ylayman. Va hatto keyingi etapda, boya siz bilan suhbat qildik, Muhammad Xalil aytdi-ku, borgan sari insonlar yolg'izlashadi, yolg'izlashgan sari o'ziga qaytadi. Bu yerda ham shaxsan men bir muammo ko'rmayman. Aksincha, menga yolg'izlik yoqqani uchun, ko'proq tafakkurga undagani uchun men o'ylayman, har qanday axloqiy buzuqliklar boshqalar bu sun'iy intellekt orqali bir joygacha qiladi inson. Inson har doim bir joygacha qonunlarni, qoidalarni buzadi, lekin o'ziga qaytish nuqtasi baribir bo'ladi deb o'ylayman. O'shaning uchun bundan xavfsiramaslik kerak. Bu siz kimligingiz bilan bog'liq. Uni qanday ishlatishingiz, siz ya'ni aqlingizga aql qo'shib turgan bir narsa deb tuyulyapti-da endi. Biz bilmagan yana nimalar bor? Ikkita tajribani aytib beraman. Mana ko'pchilik savol beradi, bu texnologiyalar faqat ilg'or kasblar yoki yaxshiroq kasblar bilan shug'ullanib yurgan insonlar uchunmi degan savol bor. Ikkita tajriba, hayotimizda bo'lgan tajriba. Bittasi haydovchi taksist tajribasi, ikkinchisi santexnik tajribasi. Odatiy holatda taksi haydovchisi, deylik, kundalik qilayotgan ishlarini doimgidek bajarayotgan bo'ladi. Shunda endi sun'iy intellekt oldidan chiqdi-da, sun'iy intellekt biladigan bola oldidan chiqdi-da, undan so'raydi, nima qilsam yaxshiroq pul topaman? Bo'lsa, javob sun'iy intellekt orqali topib beraman deydi. Bo'pti deydi, kutamiz. Shunda sun'iy intellektga savol beradi-da, qanaqa qilib taksist o'zini daromadini oshira oladi degan savolni beradi. O'shani o'zida. O'sha joy o'zida. Butun dunyoning tajribasini endi bitta joyda jamlangan holatda javob oladi. Shunda aytadiki, mashinang toza bo'lsin, kiyiming chiroyli bo'lsin, custom shim va hokazo dress coding bo'lsin, mashinangda ikkita suv bo'lsin, bolalar chiqsa konfet bo'lsin,
hokazo hokazo. Va sinab ko'r deydi. U bola xuddi shu narsani qiladi tajribani. Yaxshi kiyinadi, mashinasini toza qiladi, har tomonlama va ikkita suv olib qo'yadi doimiy ravishda va kompet olib qo'yadi. Chiqqan odamga so'raydi, endi bilasiz chet elda mashinalarda ham xaladenliklari ham bor. Xaladenlikka suv olib qo'yadi, issiq suv ichsam, sovuq suv ichsam deydi. Oddiy suv mana aeroportda samolyot ichida beradigan suvlar bor, kuni ochib. Shunda masalan, yo ichmaymiz narsa emas, mana deydi. Shuni ikkita suv tiqizadi, xohlasang sovuq, xohlasang issiqroq, iliqroq suv. Iliq ham tanlab ichadi odam. Iliq orqali chaqiraman, Uber yoki Yandex orqali. To'lov qilayotgan payti tip degan joyi bor. Qo'shimcha haq. Shu yerda $5, $10 prosta tashab ketish boshlanadi. Kimdir borasi bilan chiqadi, unga kompet berish mumkinmi deb so'raydi. Ha, mumkin desa bitta kompet berib qo'yadi qo'liga. U ham xuddi shu narsa. Shunday o'rtacha $100 yoki $50 pul topayotgan taksist bitta sun intellekt yordami orqali bitta savollarga javob olgani uchun deylik, ikki barobar topishtuvchi o'sib ketib qoladi. U tajribani aniqki yonidagi 100 ta taksist bilmagani uchun bera olmasdi. Xuddi shunaqa. Sun'iy intellekt butun dunyodagi taksistlar tajribasini o'rganib chiqqani uchun biladi. Unga eng oson va eng qulay usulni aytibdi. Xuddi shunday. Endi santexnik. Santexnik savol beradi. Savol berdi shaxsan. Keyin qanaqa qilib biz yaxshiroq daromad qilsak bo'ladi degan savolni berdi. Shuna usti boshga qaradimda, bo'ldi dedim, o'z savolingizga javob beraman dedim. Yozdim GPT-ga. Siz. Ha, yozyapman. Yaqinda santexnik ishlatganda. Juda ham kiyimlari raso bo'lgan santexnik uyma kelib xizmat ko'rsatdi va men unga masalan qo'shimcha haq to'lamoqchi emasman. Agar shu qo'shimcha haq to'lashim uchun masalan u o'zini qanaqa tutish kerak edi deb yozdim. Va menga shunaqa maslahatlar berginki, u yaxshiroq pul ishlasin va uni kiyinish qanaqa bo'lish kerak, o'zini tutish qanaqa bo'lish kerak, o'zini masalan deylik uydagi vaziyatda qanaqa savollar berish kerak, hammasini menga chizib berdi. Yozish boshladi. Birinchi anaqasi toza kiyim, qo'ldagi perchatkalari, boshdagi shlem va undan tashqari qurol aslahasi, masalan, ishlatmaydigan qurol aslahasini katta qilib olishlarigacha tavsiya beryaptida. Ya'ni san shunaqa ko'ringanki, san katta ko'ringan deyapti. San texnikka. San professional ko'rinishing kerak deyapti. O'zingni o'shanaqa tutgin deyapti. Va ishlash jarayonida beriladigan savollar bo'yicha. Masalan, kelganda santexnik masalan, qayering buzilgan deb savol berish mumkin. Bizaga o'rtacha o'z bitta xonadonda 3-4 ta muammo bor. Bu odatda cho'miladigan joyda o'sha jumuraklarning muammosi, oshxonadagi muammolar, hokazo-hokazo endi qayerda santexnik ishlaydi mana shu muammolar. O'sha narsani savollarning kombinatsiyalariga chiqib berdi. Bizaga oshxonangizni ko'rsatib qo'ying. Borada oshxonani ko'rib beradi. Ya'ni oshxonangizda muammo bormi deb savol bermaydi-da. Oshxonangizni ko'rsatib qo'ying deydi. Ishlatib ko'rib boshqa qilib muammolarni o'zingiz yuzda aniqlab oladi. Bu yerda keladi-da o'sha yana ko'riladigan joylarda ya'ni aniqlab olgin degan tavsiyalarni beryapti. Agar shu tavsiyalarni qilsangiz dedim, men qo'shimchasi 100 mingga berardim dedim. Vadiz endi o'sha pul mayli anaqasini beramiz-u, lekin tavsiyani ko'rsangiz agar o'sha agar santexnik haqiqatdan ham o'sha berilgan tavsiyalardan foydalansa, qo'shimcha haq olishga haqli deb bilaman. Ya'ni ola oladi ham. Ko'ngildan chiqarib ham beradi. Lekin taksist bilan bo'lgan voqea bu haqiqiy anaqa voqea. Bu taksist bilan o'sha deylik taksini hayotini o'zgartirib, keyingi bosqichda daromad qilishni boshlagani sun'iy intellekt idrok orqali tavsiyalaridan kelib chiqib, bu bo'lgan voqealardan ikkovi ham bo'lgan voqealardan bittasi. Ya'ni ko'p aytmoqchi bo'lganim, hayotimizga sun'iy idrok kirib keldi. Endi undan unumli foydalanishimiz kerak va barcha sohalarda. Demak, hozir bunday tushunaylik. Bizga insoniyatni eng tajribalari, eng mukammal tajribalariga, bizga foydasi tegadigan tajribalariga erishish yo'lini juda yaqinlashtirib qo'yibdi-da bu. Shunaqa. Yani sun'iy intellekt. Masalan, bu qismida e'tirozim yo'q. Chunki hammamiz ham eng yaxshi retseptni istaymiz. To'g'ri. Eng yaxshisi, ya'ni uni ko'rsammikin, buni qilib ko'rsammikin emas-da, bir ishni eng mukammali qaysi kim qilgan uni bilishni istaymiz va buni bilish uchun aslida yillarini sarflaymiz. Bu masofa juda qisqarganini bildik, tamam. Ikkinchi bitta masala bor. Masalan, sun'iy intellekt siz uyga kelguncha qahva damlab qo'yishi yoki bilmadim uyingizni isitib qo'yishi
yoki kelganingizcha chiroqlarni yoqib qo'yishi. Buni aytishyapti, men borguncha uyga borganimda issiqqina qahvam tayyor turadi. Yoki bilmadim, suvni isitib turadi. Yoki uyqudan turganda. Yoki uyqudan turganda. Bu qismida menda ozgina e'tiroz bor. Masalan, meni o'zimni qahva damlashga ehtiyojim bor. U jarayon meni biroz sokinlashtiradi. Gohida o'zimni taomimni o'zim hozirlashga ehtiyojim bor. Bu go'yoki bu narsalar, tamam, uyga kelding, nega o'qisin, kelsa o'zing qilsang bo'lmaydimi? Bu jarayonni o'zini bir rohati bor. Buni men vaqtimda tejayapman. Tamam. Bu narsadan tejagan vaqtni nimaga ishlatyapsan? Ishlatadigan narsa yo'q. Bahonalar bo'lishi mumkin, unga ishlatyapman, bunga ishlatyapman. Aslida unday emas. Ya'ni inson masalan, kitob o'qishga degan bilan, u kitob o'qish 24 soatini, 1 soatini tashkil qiladi, 2 soatini yoqmaydi. U qahvadan, u yoqdan, bu yoqdan o'g'irlangan vaqtda yana o'tirib telefon mi tutkili? Ya'ni nima uchun kerak? Men bu qismini shunchaki ishtiyoq. Voyagi nima deydi? Nima derdi bizda? Shinavandachilik deydim. Shinavandachilik deb o'ylayapman. Bu yerda bir mantiq ko'rmayapman. Ya'ni insoniyat unga zavq, o'ziga zavq beradigan narsani boshqaga qildirayotgani. Menga qahva damlash yoqsa, men o'zim damlaymanda borib. Men uni boshqasiga damlatmayman. Nega u qilishim kerak uni? Menga bu yoqadi. Bu qismlarida ozgina insonlarga ko'ra o'zgaradi ekan. Tushunishim bo'yicha suhbatimizdan. Muhammad Xalil men uchun ko'p oydinlanma bo'ldi bugungi suhbatda. Tushunmagan ko'p nuqtalarimni tushundim. Meni taklifim har oy desam qilolmasligimiz mumkin. Hech bo'lmasa bu Mohirdev kompaniyasini vakillari bilan, siz bilan yoki Anvar aka bilan mana shunday 3 oyda bir suhbatlashib tursak va bu qayerga ketayotganini ozgina bo'lishib tursak. Bu orqali biz tomoshabinlarni bugungi dunyoni bu sun'iy intellekt bilan bog'liq nuqtasidagi o'zgarishlardan boxabar qilib turgan bo'lamiz va o'zimiz qanday rota olishimizni aniqlab turamiz. Buning ustiga meni ovozimni yana ham yaxshiroq nima qilib bersanglar, keyin balki shunday ko'rsatuvlar paydo bo'ladi. U yerda men yo'g'u, meni ovozim bor. Kim meni nima ish qilaman? Siz aytdingiz-ku, bitta audioni yozish uchun, bitta kitob yozish uchun o'rtacha bir oy ketadimi? Biroz menga o'xshagan tanbalroq bo'lsa, bir oy ketadi. Bitta kitob yozishga. Bir oyda bitta kitobni deylik taqdim qilasiz o'zingizni eshituvchilaringizga. Lekin ular masalan o'rtacha deylik siz audio bitta kitob o'qisangiz, deylik 23 soat bo'lsa, endi o'sha narsa bitta emas 10 ta kitob bo'ladi. O'sha 10 ta kitobni yoki 20 ta kitobni bir oyda mushtarak o'sha eshituvchilaringizga taqdim qila olasiz, yana tezlashasiz, yana rivojlanasiz. Endi nima qilaman deganingizda, o'sha 10x, ya'ni 10 barobar kuchliroq Abdukarim bo'lasiz. Inshaalloh. Men roziman bunday bo'lishga. Do'stlar, demak, bizni Mohir ayi bilan hamkorligimiz bu borada davom etyapti. Hozir o'zini o'rnida biz jiddiy gaplashyapmiz hozir. Ovoz ustida ishlayapmiz. Ishlashda davom etamiz. Bugun birinchi natijalarni ko'rdingiz. Men birinchi eshitganimda birorta men aytgan birorta videodan kesib olib o'zimga qo'yib berishyapti deb o'yladim. Ya'ni u qadar hatto o'sha uzun tutish nafaslarigacha bir xil bo'pti. Men o'ylayman, yana biror oy bunday to'xtovsiz ishlasak, u eng go'zal bir shaklda bo'ladi va boya aytganimizdek, qancha imkoniyatlar cheklanganlar bor. Ko'zi ojizlar bor. Qancha kitoblar ularga yetib bormagan. Ovozlashtirilmagan. Biz har oy o'nlab, balki undan ham ko'p kitoblarni ovozlashtirish orqali ajoyib natijalarni qo'lga kiritishimiz mumkin deb o'ylayman. Buning uchun Mohirdev kompaniyasiga va uni vakillariga betakror
ishchilariga nega betakror deyman? Bugun eng betakror odamlar. Ularni takrorlash mumkin emas. Chunki ular men uxlasam, istasam kecha uyg'ona olaman deydigan darajada erkin va ozod xayollar sura oladigan, savollar bera oladigan, javoblar qila oladigan yigitlar, qizlar deb o'ylayman. Men bir gap aytaman. Har doim Balg'ovda short casting bor, long casting bor. Birinchi to'lqinga qarmoq tashlash kerak. Ya'ni siz yoningizdagi birinchi emas, dengizdan kelayotgan birinchi to'lqinga, chunki baliqlar u yerda kutib turadi. Qirg'oqdan borgan har xil hasharotlar, to'lqinlardan o'tib tinch suvni tinch qismiga o'tgan joyda baliq turadi. Aqlli baliqlar o'sha yerdan kelgan yemni yeydi. Ovchilar ham qarmoqni o'sha yerga tashlashni istaydi. Bu 200 metr uzoqlikda, 150 metr uzoqlikda shamolning kuchiga qarab. Yaqinda bir ovda shuni dronda olib borib tashladik 300 metrga. Dronda olib borib tashladik. Bu masalalarda ham, bu sun'iy intellekt bilan bog'liq masalalarda ham ana shu eng boshinchi, eng birinchi qayerga tashlashni biladigan darajada bo'lishimiz kerak millatimiz deb o'ylayman. Bo'lmasa, u yoqqa qarmoq otib, bu yoqqa qarmoq otib, baliq yo'q joylardan baliq qidirib yurishga majbur bo'lamiz. Hozir eng aqlni ishlatadigan va aqlliklarni boshni ustida qo'yib yuradigan payt keldi deb o'ylayman. Bo'lmasa, yana bir avlodni yo'qotib qo'yishimiz xavfi bor. Inshaalloh unday bo'lmaydi. Muhammad Xalil, sizga rahmat. Kattakon rahmat. Tashrif uchun rahmat. Boya aytganimdek, bundan keyin hech bo'lmasa har 3 oyda mana shunday suhbatlar qilib maqib turamiz. Siz bilan tanishib boshimiz osmonga yetdi. Ko'p savollarimizga javob oldik. Kayfiyatlarimiz ko'tarildi. Biz hozir efirda ozgina narsa gaplashdik. Efirdan tashqarida juda ko'p narsada gaplashdik. Inshaalloh u suhbatlarni ham bir qismini keyin sizga taqdim etamiz keyingi suhbatlarimizda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xush kelibsiz. Rahmat.